Keyingi 3 yilda Sergeli tumanida 26 namunaviy tipdagi mahalla guzarlari barpo etildi. Shu davrda bu yerga 100 mingdan ziyod aholi ko'chib kelib, jami aholi 276 ming nafardan oshgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev tumanga tashrifi davomida faollar bilan uchrashib, shuncha odamning farovonligini ta'minlash, boshqaruvni samarali tashkil etish maqsadida ushbu hududda Toshkent shahar hokimligiga to'g'ridan-to'g'ri bo'ysunadigan alohida kichik tumanni tashkil etish taklifini bildirdi. Bu yangi mahalla bo'ldi, yangi shahar bo'ldi. Bu shaharda endi 100 yillarga yetakkan hamma sharoitlarni yaratishimiz kerak. Issiq suvlari yaxshi bo'lish kerak, kommunal xo'jaliklari yaxshi bo'lish kerak. U uchun nima kerak? Tartib, intizom kerak. Yaqin kunlarda metrolarni ham ishga solamiz. Sentyabrgacha Sirg'aliga metro keladi. Men ko'pdan birini o'ylab yuribman, endi bu 276 ming odamni boshqarish qiyinroq. Shuning uchun agar sizlar rozi bo'lib ma'qullasalaring, men kelgusi haftaga shu qarorga qo'l qo'yaman. Toshkentda yangi hayot degan rayon tashkil qilsak. Nima gapsangiz bilasizlarmi? Qancha katta bo'lsa boshqaruv og'ir bo'ladi. Mana oqsoqollarimiz o'tiribdi. 10 ta uy ham qurmagan-ku biz 30 yil ichida. Ha, bu yerda 460 ta. Hali mana 16 etajlik uyni ko'rdim men. Havasim keldi. Odamlar bilan gaplashdim. U uy yangi texnologiyada qurilgan. Qishda issiq, yozda salqin. Mana hozir aytayapti, shunda issiq bo'lsa ham konditsioner kerak emas bizga deydi. Nimaga? Ilm bilan qildik. Nimaga yangi texnologiya kirgizdik? Agar sizlar rozi bo'lsalaring, mana shu yangi hayot tumaniga bugun yangi hokim tayinlasam-da va sizlarga buni tanishtirsam. O'zini ham oti yangi hayot degandek hayot inagam. Har bir rahbarning mezoni bitta bo'lishi kerak. Millatparvar, vatanparvar, xalqparvar. Menga boshqa mezon kerak emas. Ana shunga munosib bo'lsa, men ishlataman. Yangi Toshkentda yangi qiyofasi nuqtai nazaridan har kuni ish olib boryapmiz. Qiyofasini ma'no-mazmuni odamlarni rozi qilish. Shuning uchun mana shu yangi hayot rayonida bugundan raqobat bo'ladi. Sirg'ali rayonida odamlar rozimi, yangi hayot rayonida rozimi? Menga yinag'amat aytadiki, 3 oydan keyin men Sirg'aladan o'tib ketaman deyapti. Men aytdim, "Iloyim, omadingni bersin-da, yangi hayot rayoni namuna bo'lish kerak. Xavfsizlik bo'yicha, osoyishtalik bo'yicha yangi hayot tumaniga biz Zangiota rayonidan ham ko'proq yer olib beramiz. Chorvachilik, dehqonchilik qilib, mana shu yangi hayot va Sirg'ali rayoniga meva-sabzavot mahsulotlarini joy-joyiga qo'ysak, men o'ylayman, u to'g'ri bo'ladi." Sergeli tumanida joriy yilda umumiy qiymati 1.8 trillion so'mlik 61 ta investitsiya loyihasi amalga oshirilib, 5 mingdan ziyod ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Shuningdek, 22 ta loyiha bo'yicha 83 million dollar miqdorida xorijiy sarmoyalar o'zlashtiriladi. Misol uchun Toshkent quvurlar zavodida joriy yilda Xitoylik hamkorlar bilan birga 85 million dollar investitsiya evaziga yiliga 500 ming tonna metal list ishlab chiqarish quvvatlari ishga tushiriladi. Chirchiq daryosining Bektemir va Sergeli tumanlaridan oqib o'tuvchi 16 kilometrlik qismidagi o'zanlarni 65-80 metrgacha qisqartirish orqali qo'shimcha 565 gektar bo'sh yer zaxirasi paydo bo'ladi. Bu yerda yangi investitsiya loyihalarini joylashtirish orqali qo'shimcha 160 ming yangi ish o'rni yaratish mumkin. Mutasaddilarga bu masalani atroflicha hisob-kitob qilib, ularni amalga oshirish bo'yicha prezident topshiriqlar berdi. Hozirda hududda qiymati 83 million dollar bo'lgan 7 kilometr uzunlikdagi Sergeli yer usti metrosi qurilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan uni joriy yil sentyabr oyida foydalanishga topshirish vazifasi qo'yildi. Birgina ushbu tashrif misolida shuni qayd etish joizki, bugun Toshkent tumanlarining rivojlanishida yangi davr boshlanmoqda. Sergeli va yangi hayot hududlariga yangi o'zgarishlar, yangi qiyofa muborak.